Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Rossiyaning mega yulduzlaridan biri hisoblangan, ayniqsa plastik operatsiyadan so'ng tanib bo'lmas darajada o'zgargan Sergey Zverev haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Sergey Zverev 1963-yil 19-iyulda Rossiyada tavallud topgan. Nima uchun bu darajada u o'zgardi? U yoshligidan salonchi bo'lishni, go'zallik salonlari bo'lishini orzu qilgan va bu orzusini amalga oshirish uchun Rossiyaga yo'l olgan. U teatrlarda plastik o'zgarishlarni amalga oshirgan aktyorlarni chiqarganidan so'ng unga hattoki Alla Pugachyova ham qiziqib qolgan. U mashhurlarni o'zgacha uslubda bezatish mahoratiga ega bo'lgan. Xo'sh, uning o'zi nega bu ahvolga keldi? Birinchi operatsiyasini u avtohalokatda yuzidagi chandiq paydo bo'lishidan boshlagan. Shundan so'ng u juda ko'p marotaba plastik operatsiyani o'tkazgan. Sababi unda qiziqish uyg'ongan. Avval burni, keyin labi, undan so'ng esa yanoqlarini o'zgartirdi. U butunlay boshqa odamga aylandi. Hozirgi kunda biror tadbirda uni ko'rsangiz, boshida albatta toj, yuzlari esa o'zgacha ko'rinishda. Lekin haligacha u Rossiyada mashhur. Sababi unga Rossiyaning juda ko'p aktyor, aktrisalari, xonandalari murojaat etishadi. Plastik operatsiya bo'yicha juda ham taniqli hisoblanadi. Rossiyada uning go'zallik saloni bor. Ushbu go'zallik saloniga ham juda ko'p insonlar tashrif buyuradi. Hozirgi kunda yuzi juda ham o'zgarib ketgan bo'lsa-da, muxlislari hali ham Sergey Zverevni yaxshi ko'rishadi. Shaxsiy hayotiga kelsak, 4 marotaba uylangan, hech bir turmushi 2,5 yildan ortiqqa bormagan, lekin bir o'g'li bor. Aytishicha, uning onasi avtohalokat tufayli vafot etgan ekan. Hozirda qo'shiqchilik, aktyorlik va salonchilik bilan band Sergey Zverev. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.